Zinokor iflosdan so'rang, fohishadan so'rang. Ye, deydi, bizi qalbimiz kristalniy deydi. Hech qachon do'zax egalari bilan jannat egalari barobar emaslar deydi. Agar xudodan qo'rqaman desa shu inson bu kazzob bo'ladi. Yolg'onchining eng uchiga chiqqan firibgar bo'ladi bu. Xudodan qo'rqqan inson bu ishni qilmaydi birodarlar. Abdul Uzzo degani butni bandasi degani. Voy, seni isming bo'lmaydi, seni isming Abdulloh bo'lsin dedilar. Müslüman mı sensen Müslüman mı diye bizde sal uyalış gerek bu gapni aytishdan oldin o'ylash gerek. To'xtaman Müslüman mı Müslümanın manası ne mi? Xudodan uyalmasan bilganingni qilaver deganlar ulug'lar. Xudodan uyalmaysan mı bilganingni qilaver ertaga dargohiga borasan hisob berasan albatta. İsimleri muborak bo'lsin Muhammad Ali Temur Allohu Akbar ketdi endi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Rabbimiz Allah tebarek ve ta'ala'ya bir adet hamdü sanalar bulsun. Bu hali hayotda yaşayotgan bandalar orasidan sizu bizlarni musulmonlardan qilib qalbimizga iymon berib, hidoyat berib, haq yo'lga da'vat qilib boshlab muborak Ramazon oylariga sihat-salomatlikda yetkazib, Ramazon ro'zasini tutguvchi bandalardan qilgan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Ma aytolmayman, bu yerga kelgan hamma mehmonlar ro'zador holatda kelib o'tiribdi deb aytolmayman. Allohga hamdlar bo'lsin, ro'zadorlar bor. Har xil yoshdagi ro'zadorlar bor. Alhamdulillah. Xudo ro'zalarini qabul qilsin. Jamolini va'da qilgan beparda ko'rishlikni nasib qilsin. Rayyon eshigidan kirishlikni va'da qilgan Ilohim ana shu rayyon eshiklaridan kirishlikni Alloh nasib qilsin. Lekin oramizda roza tutmaganlar ham ko'p birodarlar. Roza tutmaganlar ham ko'p, roza tutmayotganlar ham ko'p. Hozir mana shu yo'lda kelyapmiz, mana shu ihson dasturxoniga sigaret chekib kelyotganlar bor, sigaret chekib kelganlar bor. Lekin hozir rozadorga o'xshab o'tiribdi. Yeyotgani yo'q, ichayotgani yo'q. Uni peshonasiga yozib qo'ymagan, sen roza emassan deb yozilmagan. Lekin Xudo ko'rib turibdi-yu, Xudo bilib turibdi-yu. Mayli yonimizdagi odam bilmas, bu yonimizdagi bilmas, ihson egalari bilmas, uni rozami, rozador emasligini bilmas. Alloh ko'rib turibdi-yu, Alloh bilib turibdi-yu. Xudo insof bersin. Xudo hidoyat bersin. Chunki musulmonman degan nom bilan yuribmiz-da. Musulmonmisan-san musulmonman deyapmiz-da. Sal uyalish kerak bu gapni aytishdan oldin o'ylash kerak. To'xtaman. Musulmonmi? Musulmonning ma'nosi nima? Islomni barcha ahkom, barcha arkonlariga bo'yinsingan, Allohning farmoniga yarasha yashayotgan inson taslim bo'lib men musulmonman desa, unda yarashadi. Birorta amali yo'qda qanaqa musulmonman deyish mumkin? Xudodan faqat insof so'raymiz xolos, boshqa gap yo'q. Xudo insof bersin. Xudodan uyalmasang, bilganingni qilaver deganlar ulug'lar. Xudodan uyalmaysanmi? Bilganingni qilaver, ertaga dargohiga borasan, hisob berasan albatta, javobingni berasan. Yaxshi amal qilgan bo'lsang, oshingni yeysan, amaling rasvo bo'lsa, boshingni yeysan, tamom, boshqa gap yo'q. Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga durud salovatlar ashoblaridan Alloh rozi bo'lsin. Ihson sohiblari. Ihsonni mashhur birodarimiz o'zi ismlari Temur ekan. Temur ismi ekan. Bunaqa ismlarni shariatda o'zgartirishlik birodarlar vojib bo'ladi. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga
Her joydan odamlar kelardilar, kelganlardan Rasululloh ism so'rardilar. Bir yigit keldilar, "Sani isming kim?" dedilar. "Abdul Uzzo" dedi. Abdul Uzzo degani butni bandasi degani. "Voy, sani isming bo'lmaydi, sani isming Abdulloh bo'lsin" dedilar. Bir ayol keldi. "Sani isming nima?" dedilar. "Qabiha" dedi. "Qabiha" degani o'ta xunuk degani. "Sani isming Jamila bo'lsin" dedilar. Mana shundan olib dünyada o'sha inson o'ylab o'ylamay ilimsizlik tufayli qo'yib qo'yilgan ismlarni o'zgartirishga shariatda ruxsat bor. Temur ekan otlari Temur ekan. Men aytdim ismimizni o'zgartiramizmi dedim. O'zgartiramiz dedilar. Nima ism qo'yamiz dedim. Muhammaddan qo'yamiz dedilar. Endi Muhammadni o'zini qo'yib bo'lmaydi chunki uni ancha mas'uliyatlari bor. Qo'ysa bo'ladi, lekin uni mas'uliyatlari bor. Muhammad degan ismni qo'ygan inson o'g'ligami, navorasigami uni urmasin, uni so'kmasin, uni turtkulamasin, unga baqirmasin, undan oldinda yurmasin, undan tepada o'tirmasin deganlar. Mana bu narsalarda bizlar u odobni qo'llay olmaymiz. O'shaning uchun birorta ism tirkab qo'ysin deganlar. Muhammad Ali bo'ladimi? Dudim ismlarini bo'ladi dedilar. Ismlari muborak bo'lsin. Muhammad Ali Temur Allohu Akbar ketdi endi. Temur qolmadi endi. Muhammad Ali tanib olinglar. Mana shu birodarimiz bir qancha do'stlari bilan Alloh roziligi uchun mana shu sizni bizlar qo'lim topib turgan dasturxondagi ne'matlarni oldimizga qo'yib ro'zadorlarni iftorligini qilaylik, ro'zadorlarni duolarini olaylik deb mana shu ana Murodillo domlamdan so'radim. 150 yil naryolaridagi qurilgan masjid ekan. Mana shu masjid hovlisida mana shu mahalla ahillarini, qadirdonlarni chaqirib iftorlik qilyapti. Avvalambor Alloh taborak va taolo mana shu masjidni mayli qachon qurilgan bo'lsa, qurilgan mana shu joyni qurganlarni, shu joyda ibodat qilib o'tib ketgan ota-bobolarimizni Xudoim ruhlarini bugun shod qilib, oxiratlari obod bo'lib, mana shu iftorliklar barakotidan, duolar barakotidan Parvardigor olam mana shu masjidlarni Xudoim davlat tomonidan ochilib, shu joydagi musulmonlarning faoliyatiga ruxsat berishligini Allohdan so'raymiz. Chunki hozir ko'p masjidlar ochilyapti, ko'p masjidlar qurilyapti. Musulmonlarga juda qulayliklar davlatimiz tomonidan, rahbarlar tomonidan qilib berilyapti. Allohim mana shu joyni ham nazardan chetda qoldirmasdan siz azizlarni foydalanib ibodat qilishingiz uchun Xudoim mana shu masjidlarni o'zi ochib bersin, o'zi madadkor bo'lsin inshaalloh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون صدق الله العظيم سورة حشرنين آيات لردن Alloh taborak va taolo hayoti dunyoda men musulmonman degan bandalariga nido bilan ey iymon keltirgan musulmon bandalarim Xudodan qo'rqinglar deyapti. Xudodan qo'rqinglar deyapti. Xudo qalbimizni o'zidan qo'rqitsin. Lekin bu Xudodan qo'rqaman degan gapni biz oddiy gap deb ishlatyapmiz. Oddiy termin deb ishlatyapmiz. Lekin Xudodan qo'rqqan inson qandoq bo'ladi? Xudodan qo'rqish nima uchun kerak? Xudodan qo'rqqan insonlarga nima va'dalari bor? Mana bu to'g'risida bizlar bosh qotirishimiz kerak, o'ylashimiz kerak. Chunki Xudoy taolo biz musulmonlarga aytyapti: "Ey musulmon bandalarim, Xudodan qo'rqinglar", deyapti. Yarim kilometr naryoqda
yarım kilometr nari yo'lda, mana shu mahallada, shu ko'chada aroq do'koni bor. Kelayotganimizda aroq do'koni bor. O'sha do'konga kiringda, aroq sotayotgan o'sha do'kon egasidan so'rang, xudodan qo'rqasanmisa, xudodan qo'rqaman deydi. Xudoga qasam bilan aytaman, xudodan qo'rqaman deydi. Kim ishonadi? Shaxsan men ishonmayman bu gapga. Agar xudodan qo'rqaman desa shu inson bu kazzob bo'ladi, yolg'onchining eng uchiga chiqqan firibgar bo'ladi bu. Xudodan qo'rqqan inson bu ishni qilmaydi birodarlar. Ko'chada hozir nos chekib, sigaret chekib, ovqat yeb o'tirgan odamdan ham xudodan qo'rqasanmi desa xudodan qo'rqaman deydi. Bu ham yolg'onchi. Umrini namoz o'qimasdan o'tkazayotgan insonlar bor. Shu paytgacha o'qimadi. O'qimay yuribdi. Xudodan qo'rqasamsa, xudodan qo'rqaman deydi. Tarozidan urayotgandan so'rang, sutxo'rlik qilayotgandan so'rang, zinokor iflosdan so'rang, fohishadan so'rang, "Ye" deydi, "bizning qalbimiz kristalli" deydi. "Biz to'g'ri namoz o'qimaymiz" deydi, "lekin bizda hech kimga yomonligimiz yo'q" deydi. Hammasi safsata birodarlar. Hammasi bekor gaplar. Bu gap bilan jahannamdan inson qutulish mumkin emas. Azobi alimdan qutulishlik mumkin emas. Alloh subhanahu va taolo xudodan qo'rqinglar. Vattaqulloh deyapti. Val tanzur nafsum ma qaddamat lig'ot. Qarang, ertangi kun uchun, qabrlar uchun, mahshar maydoni uchun, taroziga amallar qo'yiladigan kun uchun, filsirotdan o'tadigan kun uchun nima tayyorgarlik qilib qo'yganinglarga qaranglar deyapti. Xudoy taboraka va taolo, nimamiz bor? Dunyo safariga chiqayotgan inson, birodarlar, qo'liga qarayapti. Qo'liga qarayapti. Safarga nima kerak? Pasport kerakmi? Kerak. Pul kerakmi? Kerak. O'sha safar asnosida kerakli hamma anjomlarni hozir qilyaptimi? Yo men ketdim safarga deb chiqib ketyaptimi? Dunyo safariga. Mayli bir oylik, bir yillik bo'lsin, 10 yillik bo'lsin. Birodarlar, bu mumkin emas. Safarga chiqayotgan inson albatta qo'liga qaraydi. Alloh subhanahu va taolo biz bandalarga Allohdan qo'rqinglar. Erta qiyomat kuni tayyorlab qo'ygan biror bir amalinglarga qo'linglarda nima bor? Dargohga nima olib kelyapsizlar? Allohning huzuriga nima tayyorladinglar? Ana shunga bir qaranglar deyapti. Vattaqulloh dedi yana. Xudodan yana qo'rqinglar. Alloh taborak va taolo sizlarni barcha qilayotgan amallaringizdan boxabardir dedi. Bilib turibdi Xudoy taolo. Yaxshi kim, yomon kim, halol yurgan kim, harom yurgan kim, poraxo'r kim, o'g'ri kim, muttaham kim, ibodatli taqvodor kim, yaxshi bir inson, saxovatli, qo'li ochiq zakotchi kim, qilayotgan ishinglarni hammasidan boxabardir deyapti. Vasirru qawlakum avijharu bih innahu alimun bizati sudur. Oy bandalarim, sizlar gapiradigan gapinglarni xoh oshkora, jahri baqirib gapiringlar, xoh uni pichirlab birov eshitmasin deb maxfiy gapiringlar. Alloh taolo sizlarni qalbingizda turgan narsani niyatni biladi-ku deyapti. Va la takunu kallazina nasulloh. Allohni unutguchi kimsa bo'lmalaring deyapti. Allohni unutmaslik uchun Alloh subhanahu va taolo o'zini eslashlikka buyurgan oyatlar bor. Fazkurulloha kasiro, Allohni ko'pdan ko'p eslanglar deyapti. Allohni ko'pdan ko'p eslanglar. Kim nimani yaxshi ko'rsa, o'shani esida tutadi. Kullu mahbubun maqsudun va kullu maqsudun ilahun deydi. Ya'ni har bir insonni yaxshi ko'rgan narsasi uni maqsadidir. Maqsadi uni yaxshi ko'rgan narsasiga aylanadi. Nimaniki yaxshi ko'rdimi, u yaxshi ko'rilgan narsa uni xudosiga aylanadi deganlar. Birodarlar, Alloh taborak va taolo fazkurulloha kasira, Allohni ko'p eslanglar deyapti. Allohni kim ko'p eslayapti qani? Namozxon banda eslayapti. Erta bilandan eslaydi. Kechqurun uyquga yotguncha eslaydi. Besh mahal namozni ichi hammasi Allohni zikri bilan to'lib toshib turibdi.
Allahu Akbar deb quloq qoqadi. Subhanaka Allahumma va bihamdika va tabarakasmika va ta'ala jaddika va la ilaha ghayruk Allohni poklaydi. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim deb Alhamdu surasidan Fotihadan boshlab turib Qur'on o'qiydi, oyat o'qiydi. Rukuga boradi, Allohu Akbar deydi. Sami Allohu liman hamda deydi, Allohni eslaydi. Sajdaga boradi, Subhana robbiyal a'lo 3 marta, 5 marta, 7 marta, 9 marta Allohni eng ko'p eslaydigan banda birodarlar, bir kunda 5 mahal namoz o'qiyotgan banda hisoblanadi. Dunyodagi eng baxtli banda, saodat egasi, oxiratda jannatga haqli inson mana shu inson hisoblanadi birodarlar. Shuning uchun Alloh taborak va taolo aqimis solata li zikri, mani eslamoqchi bo'lsalaring, ey bandalarim, namoz o'qinglar deydi. Mana hozir Xudo xolasa bir 20-25 minutdan keyin, yarim soatdan keyin bomdod namozini vaqti, shom namozini vaqti bo'ladi. Shom namozini vaqti bo'ladi. Bugungi kundalik namozimizni 4-inchisi bo'ladi. Shom namozi. Azon aytilinadi. Mana shu yerda hamma inson musulmonman deb turibdi. O'sha azon aytilganda shuncha insonni qani qanchasi shom namozini o'qiydi, qanchasi o'qimaydi o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. O'qiganlar Allohni eslagan bandalar hisoblanadi, o'qimaganlar Allohni unutgan banda hisoblanadi birodarlar. Allohni unutguvchi kimsa bo'manglar deyapti Xudoy taolo. La yastavi ashabun nari va ashabul janna. Hech qachon deyapti Xudoy taborak va taolo. Do'zax egalari bilan jannat egalari barobat bo'lmaslar deydi. Alloh taolo aytayapti buni. Hech qachon do'zax egalari bilan jannat egalari barobar emaslar deydi. Birodarlar, bir insofan o'ylab qaraylik. 3ta o'g'lingiz bor. 3ta o'g'lingiz bor. Bittasi sizga itoatlik. Dadajon, borizga shukr. Aytganiz aytgan, deganiz degan, nima desangiz tayyorman deb xizmatda turibdi. Hamma xizmatingizda muhayyo turibdi. Aytganizni aytgan o'rinda qiladi. Ikkinchisi esa qilmaydi. Men qilmayman, nimaga menga ish buyuraverasiz deyapti. Ikkalasi barobar ko'rasizmi? Itoatingizda turgan o'g'il bilan itoat qilmayotgan o'g'lingiz barobar deysizmi? Ikkita keliniz bor. Bittasi xizmatingizni qilyapti. Kallay saharlab turadi, hovlilarga suv sepadi, supuradi, choyingiz, nonushtalaringizni tayyor qiladi. Men xizmatga tayyorman deb turibdi-da, ikkinchi keliniz choshgohda turadi, kun chiqqanda turadi. Turib ham o'zini ishidan ortmaydi. Siz aytganingizni qilmayapti. Ikkalasi barobar deysizmi? Ikkita qudayiz. Bittasi sizga xayrixoh, sizni hurmat qiladi. Ikkinchisi orqangizdan har xil gaplar tarqatyuradi. Barobar deysizmi? İkide koşunuz var, bitti koşunuz, sizi yakşı yaman kunuzda, bana verdi, turuptu, bizge neme hizmet koşunu, bizge büyünün, biz hizmet kileyli, boruzge şükür deyip turuptu, ikinci koşunuz sizi keçe yükündüz kavliydi de, gıybetizi kıladı, bir balalı yapıqatı, ikkalesi barabar değilsiniz mi? Hiç kaçan barabar bu meydi. Şunu da okuyken, cennet iğeleri bilen dozak iğeleri hem barabar bu meydi braderler. Kanakalı barabar bu işle mümkün. Rabbim Allah deyip, Allohni borligiga iymon keltirib, Allohni birligiga iymon keltirib, Robbim Alloh deb turgan banda bilan Xudo yo'q deb turgan, qani ko'rgan bormi deb turgan bilan barobar bo'ladimi? Bir kunda qiynalib, qishmi, yozmi, sovuqmi, issiqmi, har qanday sharoitda 5 mahal namozni o'qiyotgan banda ikkinchi inson shunchaki yeb ichib mazza qilib yuribdi. Na peshonani sajdaga qo'ygan, na namoz o'qimaydi. Qanday qilib barobar bo'lishligi mumkin? Boyligini kambag'allarga tarqatib, yetim yesirlarga ihson qilib, shu yetim yesirlarni dasturxoniga mana bu ne'matlarni qo'yayotgan saxovat pesha, halol pokiza zakotchi boy bilan pulini ayshi ishratlarga ishlatib, anutga fohishalarga ishlatib, kayf safoga ishlatib yurgan insonni qana qilib farqi bo'lmasligi mumkin? Ro'za ham shu. Kuni bilan 15-15 yarim soat, 16 soat erta bilan kallay sahardan niyat qilib
saharlikni qilib niyat qildim. Subhdan to shomgacha Alloh rizosi uchun roza tutmoqligini deb niyat qilgan, kuni bilan yemoqlikdan, ichmoqlikdan, ayol bilan jinsiy munosabatda saqlangan banda bilan kuni bilan yeb ichib yurgan bandaning o'rtasida farq bo'lmasa. Farq bor birodarlar. Topganini orttirib, otamni umraga olib boraman, o'zim umraga boraman, hajga boraman deb o'sha hajlarga sarflagan pullarni sarf qilib yuribdi-da, ikkinchisi mana bu yerda bir haligi qaysi tomon Izrail tomonlarga borib, sho'r dengizlarda, sho'r tiyda mazza qilib, kupalniklarda yotib mazza qilib yotgan inson bilan buni farqi yo'qmi? Farqi bo'lmaydimi? Ey birodarlar, farqi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo shuni aytibdi-da, do'zax egalari bilan jannat egalari hech qachon barobar bo'lmaydilar. Jannat egalari ulug' maqomlardadir deyapti, ulug' mukofotlardadir deyapti Xudo tabaraka va taolo. Ye, qana qilib? Men nima deyish ki? Bunga shoshmaylik birodarlar. Katta gapirmaylik. Amalimizga qaraylik. Nima amalimiz bor? Allohning huzurida kim biz? Bugungi qilayotgan ishimiz, yurish-turishimiz, bajarayotgan amalimiz bizlarni Allohga banda ekanligimizni ko'rsatib turibdimi? Yo'inki bizlarni qilayotgan ishimiz shaytonga qul ekanligimizni ko'rsatib turibdimi? Ana unga qaraylik birodarlar. Bu dunyo o'tadi, ketadi, mayli kim bo'lgan taqdirimizda ham bu dunyo o'tadi, ketadi. Bu dunyodan kimlar o'tmadi deysiz? Kimlar yashamadi deysiz bu dunyoda? Ne-neylar o'tib ketdi. Hey, ularni dunyoda ko'rgan hayoti, ularni dunyoda qo'lidagi boyligi, qo'lidagi lavozimlar birortasi birodarlar jahannam azobidan qutqarib, o'lim changalidan qutqarib qola olmadi birodarlar. Va xuliqal insonu zaifa. Men insonni juda zaif qilib yaratdim deyapti. Qarang, dunyodagi bor mahluqot borki, onasidan tug'ildi, yarim soat ichida oyoqqa turib o'zini tirikchiligini qilib ketaveradi. Lekin inson zaifligidan onadan tug'ilib ham to 2 yoshgacha ota-onaga dardisar bo'ladi. Yo'lini o'zi topib tuta olmaydi, hatto hojatiga bora olmaydi, hatto oldiga qo'yib qo'ygan dasturxondagi nozi ne'matlarni olib yeya olmaydi. Inson shu darajada zaif. Uni zaifligiga yana hujjat nima? Dunyoda dard bor, kasalliklar bor. Har xil inson har xil dard bilan og'riyapti. Har xil kasalliklar bilan. Bu kasalmonlar ichida masalan dard bo'ladi. Podshohlar ham bor, vazirlar ham bor, katta-katta bir haligi mahkamalarni boshqarib turgan rahbarlar u butun dunyoni boyligi meni qo'limda deb turgan boylar ham bor. Hammasi kasal bo'lyapti. Bu nimaning alomati? Bu bandani ojiz ekanligini alomati. Bandani zaif ekanligini alomati birodarlar. Shunda insonlar bor, boyligini hisobi yo'q, lekin mana shu dasturxonda turgan mana shu tuxumday keladigan somsani bir tishlab yuta olmaydi. Oshqozon rak, qizil o'ngach rak, ichadigani bitta tabletka, agar uni ham qaytib kelmasa, birodarlar, bu narsalar insonni hech qanaqa hayoti dunyoda o'ta quvvatlik ekanligi, hamma narsa qo'limdan keladi deydigan holatni keltirishlikka arzimaydigan narsalar birodarlar. Banda Alloh taborak va taologa itoati bilan, Alloh taborak va taolo ko'rsatgan yo'llarda yurishlik bilan, Alloh taolo buyurgan ibodatlarni qilishlik bilan va ham qaytargan gunoh harom yo'llardan qaytishlik bilan banda bo'ladi. Bu bandalik oson emas. Jannatni qo'lga kiritish oson emas birodarlar. Jannatga kirib olish oson emas. Hayoti dunyoda birodarlar, biror bittangizga, biror bir saxovat pesha inson yashab turgan uyingizni 5 xona, 6 xonali qilib, 8 sotuq uchastkani o'rab, tomini yopib, yevro remont qilib, mana do'stim, mana shu senga menga mandan hadoyat deb bermagan edik. Jannatni kalitini ham hech kim sizga mana kirib yashavor deb jannatni bermaydi birodarlar. U jannatni o'zimiz peshona teri bilan, ibodatimiz bilan, iymonimiz bilan qo'lga kiritishligimiz kerak. Mana bu dunyodagi mana bu uylarimizni o'z peshona terimiz bilan qurganimizdek. Bir hikoya keladi. Bir inson ijara uyda yashar edi deydilar.
İcara bilesiler, birovni uyida vaqtinchalik yashab turgan insonni ijarachi deyiladi. U insonni xohlagan kuni xohlagan soatda chiqarib yuborishli mumkin u egasi chiq deyishligi mumkin. Chunki unda haq yo'q, men yashayman deya olmaydi. Qo'lida hujjat yo'q. Chiq, uyi bo'shat. Men uyi sotmoqchiman yo o'zim o'g'lim yashaydi desa hech kim hech narsa deya olmaydi. Bir inson ijara uyda yashar edi. Unga rahim qilinib uzoq bir mamlakatdan chekkaroq bir joydan o'ziga bir hovli joy berilindi. Ke qachongacha ijarada yashaysan? Mana shu senga hovli joy, o'zingga, chin o'zingga deb berilindi. Bu insonni kesildi ustoz. Ijaraga yer berilibdi, uy berilibdi, lekin bu ijarada o'tirgan insonning qo'lida faqat bitta uyni remont qilishlikka mablag'i bor edi deydi. O'sha mablag'ni o'ziga berilgan uyiga, uchastkaga sarf qilmadi-da, ijarada o'tirgan uyiga sarfladi. Ijarada o'tirgan uyiga sarflab, yevro remont qildi. Buni bilgan odamlar, eshitgan odamlar, "E sen ahmoq ekansan" dedi. Shunaqa ham beparosat bo'lasanmi? Axir bu o'tirgan uying ijara bo'lsa, birovniki bo'lsa, ertaga seni bu yerdan chiqarib yuborsa, o'sha puling bor ekan, undan ko'ra nariyoqda o'zingga berilgan uyiga sarflasang bo'lmasmidi? Deb uni ahmoqlikda aybladi. Voy birodarlar, mana bu dunyoda bizlar xohlang paxsalik uy quraylik, xohlang guvalayda qilaylik, xohlang kilaka blokda qiling, xohlang pishgan g'ishtda qiling, xohlang eng zo'r istiroy materiallarni ishlatib, ustularni haligi miramirlar bilan bezab, butun hamma yog'i kafel qilmaysizmi? Bu uy, bu yashab turgan joyimiz birodarlar, bu ijara. Bir kunmas bir kun chiqarilamiz. 10 xonalik uy qurib qo'ying, 20 xonalik uy qurib qo'ying peshona teriga kechayu kunduz uxlamasdan. Oxiri o'lgan kuningiz birorta farzandingiz chiqmaydiki, otam rahmatli shu uyni shuncha yil mobaynida qurdi. Shuncha kuchi ketdi, shuncha puli ketdi. Endi shu 20 ta xonalik bizlarga nima kerak? Shu bitta xonasini dadamga maqbara qilib qo'yaylik. Dadamni shu bitta xonasiga ko'mib qo'yaylik demaydi. Oborib, ho, qabristonga oborib, kimsasiz sahroga oborib, ikkiga ikki joyga oborib tiqadi. Turpog'ini shunda devorini suyaganingizda du etib tuproq to'kiladigan qabristonga oborib qabrga tiqadi. Odamlar hozir uy quryapti, shunaqangi uylar qilyapti. Mana shu sizlarda ham bor. Shunaqangi uylar qilyapti. Yo astagfirullah, bunga vahiy keldimikin, o'lmaysan, quruvur deganmikin deb qolasizda. Voy, o'lib ketadigan dunyoda nima qilasan? O'lib ketadigan dunyoda muncha joningni Jabborga berasan. Har qo'lingga qara, qabringga nima bor? Sen shuncha yelib yuguryapsan, shaharma shahar, shaharma shahar yuryapsan, u yoqdan bu yoqqa yuguryapsan, bozorma bozor yuguryapsan, u bilan bo'g'ishyapsan, bu bilan bo'g'ishyapsan. Oxiriga bir umr topgan puling 25 metr kafanga yetadi xolos. 30 metr oq surib ketadi xolos, undan yag'iga yetmaydi puling. Qanchasini qilib qo'y, peshanasi og'rimagan, beli og'rimagan, peshanasi terlamagan bolalaring uni hammasini kulini ko'kka sovuradi. U chunki uni qadri bo'lmaydi. O'shaning uchun birodarlar, qabrni harakatini Alloh taboraka va taolo shuni aytibdiki, har bir inson Allohdan qo'rqsin. Qabri uchun nima tayyorgarlik qilganiga qo'liga qarasin. Qani bugun nimamiz bor qabrimizga? 5 mahal namozimiz bormi? Bugun ro'zamizni ado etdikmi? Ado etyapmizmi? Mana Ramazonning 25-chi kuni kelib bo'ldi. Necha kun roza tutdik? Birinchi kundan boshlab turib xatmi Qur'onlar bo'lyapti masjidlarda. Necha kun borib xatmi Qur'onlarda turib Qur'on eshitdik. Mana bu o'lgur oyoq dunyoda yugur turdi. Haromga ham obordi, zinoga ham obordi, buzuqchilikka ham obordi. Endi shuncha dunyoda boshimizga mashmashani ortib qo'ygan bu oyoq bugun qatimda ham turibdimi? Chidayaptimi? 2 soatga, 1 yarim soatga chidab Qur'on eshityaptimi? Masjidga ham chidab beryaptimi? Alloh shuni aytibdi-da, qo'lingga qaragin bandam, nimang bor deyapti. Alloh taboraka va taoloni
rızasını topish birodarlar, bu oson narsa emas bu. Mana shu orqamizda turgan, ayvonida o'tirgan mana shu masjidni qurgan insonlar 150 yil nariyog'idagi bir hayotni ko'z oldingizga keltirib qo'ying. Mana bu yon karavatta so'rida o'tirgan eng yoshi ulug' otalarimiz ham 150 yil nariyog'ida otalarimizni hayotini tasvirlab bera olmaydi birodarlar. Lekin o'sha paytda ham bu yurtdagi odamlar mana shu masjidlarni qurib, shu masjidlarda to'lib jamoat bo'lib namoz o'qishgan. O'sha paytlarda mana bu dasturxonimizdagi nozi ne'matni mingdan biri bo'lmagan, lekin o'sha paytda ham ota bobolarimiz 150 yil avval Ramazon ro'zalarini tutishgan, yetimlarning holidan xabar olingan, muhtojlarning holidan xabar olingan birodarlar. Alloh barchamizga tavfiq bersin. Men ogohlantirib qo'yayapman, birodarlar, musulmonmiz. Musulmonchilikni amal bilan ushaylik. Namoz o'qimayotganinglar mingta ichinglarda. Namoz o'qinglar. Namoz bizning ruhiy ozuqamiz. Alloh bilan birdan-bir bog'lab turadigan kundalik vositamiz, aloqamiz bu birodarlar. Namoz shunaqa bir fayz. Qarang, namozxon inson tahoratda bo'ladi. Badani pok, kiyimi pok, vujudi pok. Namozxon inson namozda turib Alloh Robbil Izzani huzurida Allohga muhtoj ekanligini izhor qiladi. Alloh taboraka va taologa dardini aytadi. Ya manaman degan insonga dardingizni ayting. Birozdan keyin qochishga joy topolmay qolasiz, o'zi dardini boshlab yorsa. Dardimizni eshitadi Alloh taolo. Kim menga gapirmoqchi bo'lsa, namoz o'qsin. Kim meni unga gapirishligimni xohlasa, Qur'on o'qsin deganlar. Ulug'lar mana shunday nisbatlarni berganlar. O'sha uchun ibodat qilaylik. Yoshi qancha ulug'larimiz bor. Shu kungacha 25 kun davomida roza tutmasdan keldinglar. Vaholanki ular roza tutmaslikka uzri yo'q, kasallik joyi yo'q. Yosh yigitlar bor oranglarda. Baquvvat-baquvatinglar bor. Shu kungacha roza tutmadinglar. O'ylamanglar, bu shunchaki yopildi, qozon yopiqligicha qoldi demanglar. Mana shu 25 kun davomida tutgan, tutmagan rozalar birodarlar. Mana bu suvga o'xshab turib upakovka qilinib tutmagan rozalar har bir kuni sizlarni jahannamiylarga eksport qilinaveradi, boraveradi. Ertaga jahannamda albatta bu o'sha roza bilan o'zingizni yoqadi birodarlar. O'shaning uchun mana bu arzimagan 15-15 yarim 16 soatlik hayotda roza tutyapmizmi? Tutib qolaylik. Bu fursatlar g'animat. Alloh subhanahu va taolo taqvoni ega bo'larmikin siz deb rozani farz qildim deyaptimi? Bugun rozani tutaylik. Hozir mana shu yerda og'iz ochishni boshlash bilan, og'iz ochilishligi bilan oranglarda vallohu a'lam 30%lardir ozgina roza tutgansizlar kuni bilan. Mana buni yeb olasizlar, mana buni ichib olasizlarda daro keyin nos solib turib tilni tagiga tashlaysizlar. Vaholanki roza tutuvdinglar sizlar. Bu rozani haqqi olib bormoqchisizlar. Bu rozani kimga keragi bor? Qani aytinglarchi? Kimga keragi bor? Oraylarda nechta chilimkashlar o'tiribdi, hozir pachkasini siqib o'tiribdi, g'ijimlab. Tezroq duo qilsaydi, bitta tortib olsamaydi deb o'tirganinglar bor. Ey do'stim, mu'min, birodarim, o'zingni aldama. O'zingni aldama. Bunaqa rozaga xudoni ko'zi uchib turgani yo'q. Bunaqa roza tutgin degani yo'q Parvardigor. Taqvodor bo'lgin deb Xudoy taolo rozani farz qildim deyapti. O'zingni aldama. U nafsinga qul bo'lsang, u Allohni aybi emas, u payg'ambarni aybi emas biror. Sen nafsinga qulligingni aytib qo'yavergin. Sen Allohga qulchilikdan ko'ra nafsinga qulchilikni olsa afzal ko'rayotganligingni o'zing insofdan tan olib qo'ygin. Amerika'da mehnat qilayotgan birodarlarimiz ham kelishgan ekan. Alloh rozi bo'lsin. Bir olimjon degan do'stimiz kelibdilar. O'sha Amerikada u ancha oldin, bir ikki oy oldin bizga murojaat qilishgan edi. Duo qiling, ustoz. Shu yerda O'zbekistondan kelgan mehnat muhojirlari
bir masjid qurmoqchimiz. O'sha masjidni qurib, masjidning nomini Abu Hanifa deb, ya'ni Imom Azam rahmatullohi alayhi nomlariga bir masjid qurishmoqchi ekan, shunga mablag'lar yig'ilibdi ekan, yig'ilayotgan ekanlar. Shularning haqqiga ham bir mana shu iftorlik paytida duolar ijobat bo'ladigan paytda duolar qilasiz deb iltimos qilishdi. Alloh rozi bo'lsin. Mana bu haqiqiy musulmonning odati shu. Haqiqiy musulmonning odati, birodarlar, insoniyatga manfaat uchun xizmat qiladi. U Amerikami, u Germaniyami, u Fransiyami, u O'zbekistonmi, Qozog'iston, qizig'i yo'q. Musulmon inson qayerda bo'lsa manfaatli ish qiladi. Ummaga manfaatli, foydali ish qiladi. Xudoni bilmaganlarchi, voy, qancha shaharlardagi masjidlarni portlatib-yubordi-yu. Allohu akbar sadosi bilan puchkalardan o'q olib, o'q otib namoz o'qiyotgan musulmonlar namoz o'qiyotgan masjidlarni buzib tashladi-yu. Kim musulmon bu yerda? Qani, masjid quriyotganlarmi yo necha yil asrlarga ega bo'lgan tarixiy masjidlarni portlatayotganlarmi? Musulmonlar, kim musulmon? Musulmon birodarlar biror bir holatda birovga zararni hayoliga ham keltirmaydi. Yomonlig'ini hayoliga ham keltirmaydi birodarlar. Alloh taborak va taolo mana shu Brooklyn shahrida o'zlarini topganlardan ajratib Allohning rizosi uchun ana shu yerda masjidga harakat qilayotgan barcha vatandosh birodarlarimizni topganlariga, shu masjid uchun qilayotgan sarfiyotlariga Alloh baraka bersin. Niyatlariga Xudo yetqizsin. Shu masjidlar bitib, o'sha joyda qancha-qancha o'sha joyning fuqarolari birodarlar musulmon bo'lib namoz o'qishligi mumkin. Musulmonni qilayotgan ishini ko'rib turib, islomga havas uyg'onishligi mumkin. 4 kun oldin O'zbekistonlik ikkita yigitni amerikalik bir badbaxt otib o'ldirdi. Tarovihdan chiqib kelayotgan paytda otib o'ldirdi. Alloh taolo mana shu ukalarimizga shahidlik maqomini nasib qilsin. Musofirchilikda, g'ariblikda, vatandan, ota-onadan uzoqda turib, ibodatini qilib, tarovihni o'qib, namozdan chiqayotgan paytda mana shu qismatga ro'para bo'pti. Alloh taolo bularni shahidlar maqomida qabul qilsin. Alloh taolo mana shu ukalarimizni ota-onalariga, yaqinlariga sabr bersin. Qolgan vatandoshlarimizni bundoq fojialardan o'zi asrasin. Lekin buni o'ldirgan qotilini u masalasi hal. Masalasi hal. Unga biz hukm o'qiy olmaymiz. Chunki unga Alloh Robbil izzani o'zi hukm o'qigan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiballahu alayhi wa la'anahu wa addalahu jahannamu azaban alima. Kim bir mu'minni qasddan o'ldirsa, u kim bo'lishidan qat'i nazar, balki o'ldirayotgan inson mu'min, musulmon bo'lishi mumkin yoki g'ayridin kofir bo'lishi mumkin, qat'i nazar o'ldirilayotgan inson mu'min bo'lsa, Robbim Alloh la ilaha illalloh degan mu'min bo'lsa, kim shu insonni qasddan o'ldirsa uni jazosi deydi Xudo taolo abadiy jahannamda qoladi deydi. Abadiy, u qaytmaydi. Ba'zi bir mu'minlar tavbasi bilan gunohlari kuydirilib, qatron bo'lgandan keyin iymoni tufayli jahannamdan chiqishligi mumkin 100 yil, 1000 yildan keyin. Lekin mu'minni o'ldirgan inson hech qachon jahannamdan abadiy chiqmaydi. Alloh taolo unga g'azab qiladi, unga Alloh taoloning la'nati bo'ladi va Alloh taborak va taolo u bandaga alamlik azobni tayyorlab qo'ygan. To'rtta tahdid bilan Xudo taolo va'da qilyapti. U joyiga yetib oldi u. Kiradigan joyiga kirib oldi. Alloh taborak va taolodan so'raymizki, butun dunyoda mehnat qilib halol yurgan, halol ro'zg'or qilaman, ro'zg'orimni tebrataman deb yurgan barcha yurtdoshlarimizni Xudo o'zi panohida asrasin. Qarang, musofirchilikda yurib o'sha joylarda Alloh uchun bayt quramiz, masjid quramiz deb. U birodarlar, bu o'tda qurilayotgan masjidni mablag'iga bizlarning diyorlarda 50 ta masjid qurishlik mumkin. U shunchaki pulga bo'lmaydi u joylardagi mablag'. Katta pul chiqar, lekin shu Xudo uchun qilyaptimi? Ertaga qiyomatgacha ana shu joyda masjidlar tursa, tarix
bu joyni deydi imomi Buxoriyni avlodlari qurgan bizga shulardan meros deb ertaga abadul abad ana shu joylarda duolar bo'lib u joylarda musulmonchilik xudo taolosi rivoj topadi. Alloh taolo mana shu birodarlarimizni himmatlariga qolaversa yurtimizda qancha masjidlarga himmat qilayotganlar bor. Oralarimizda birodarlar yetim yesirlarga xayri ihson qilayotganlar bor. Hammalarni topganlarni Alloh barakotli qilib hammalarimizni mana shu iftorlik kunlarida shu xayrlik barakotli kunlarda birga qilgan Robbimiz Alloh taolo jannat diyorida ham birga bo'lishligimizni hammamizga nasib qilsin. Atrofimizga qaraylik. Chap tomonimizda kim bilan o'tiribmiz? O'ng tomonimizda kim? Bitta naryoda kim? Bir qarab olaylik. Erta qiyomat kuni mana shu insonlar bilan birga bo'lik. Xudo mana shu insonlar bilan meni birga qilgin deb Xudodan so'raylik. Uni uchun birodarlar, osongina shartlar bor. Iymonlik bo'laylik. 5 mahal namozimiz bo'lsin. Ramazon ro'zasini bugun farzmi bizlar tutaylik. Endi mayli zakotga u qodirlar, berolmagan gunohkor bo'lmaydi. Hajga oilasidan orttirganlar, qolganlar gunohkor bo'lmaydi. Allohim taboraka va taolo bugun bizlarni iymonda, bugun bizlarni namozda, bugun bizlarni ro'zaga qodir qilib turibdimi? Parvardigordan shu ulug' ayyomlarni, shu iftorliklarni haqqi hurmati so'raymiz. Hammalarimizni zakotlarga ham qodir qilib 4-chi farzni ado qiladigan, hajlarga boradigan musulmonlardan bo'lishligimizni hammamizga nasib aylasin. Allohning kalomidan tilovat qilib Murodulloh domlam inshaalloh duo qilib beradilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.